Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Mana bugun Muslimat UZ sayti tomonidan uyushtirilgan Ramazon hayiti munosabati bilan ayol va qizlar o'rtasidagi salovat nashida ijrochilari ko'rik tanloviga kelganimdan juda xursandman. Bu tanlovdan men juda ham xursand bo'ldim. Chunki bugungi tanlovda yosh qizchalar o'za bilan yoshi ulug' ishtirokchilar ham qatnashdi. Ovozlari juda ham chiroyli. Kuylashlari ham juda chiroyli. Bo'lgan kamchiliklariga e'tibor berilib, hattoki mana bugun bir kichkinagina bo'lsa ham master-klass o'tildi. Bunday tanlovlar uyushtirilganligi juda ham yaxshi, chunki hozir mana shu ayol-qizlarimiz o'rtasida ham mana shunaqangi salovat, nashidalarni chiroyli qilib kuylashlarini jamoa eshitadi. Men o'ylaymanki, kelajakda bu tanlovlar bundan ham katta. Bu tanlov bugungi tanlov kichkinagina bir debocha desa bo'ladi. Men ko'pgina estrada vokal ko'rik tanlovlarida hay'at a'zosi sifatida ishtirok etaman. Mana bugungi ko'rik tanlovini ko'rib, men juda ham xursand bo'ldim. Bugungi qatnashchi qizlar o'zani deyarli hech qaysisida professional vokal postanovka yo'q, lekin shunga qaramasdan qizlar o'zi juda ham chiroyli professional darajaga yetkuvchi bo'lgan jarayonda ijro qilishdi o'sha nashidalarni, salovatlarni. Bu demoqchi bo'layotganim, kerakli bo'lgan jumlalarni boshidan oxirgacha kuylab, yetkazib, nafasda ijro bera oladigan qizlar o'zi ham bo'ldi oralarida. Men shunga xursandman va mana shunaqangi ko'rik tanlovlar ko'proq bo'lsin. Bugungi mana bugungi ko'rgan ko'rik tanlovimdan men juda ham xursand bo'ldim, to'g'risi. Bunaqa chiroyli ijrolar, bunaqangi o'zbek tilida etiladigan nashida salovatlarni men bugun birinchi marta eshitdim va juda chiroyli, menga juda ham yoqdi.